Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli tillosevir kuzatuvchilar. Kobalt galovka sinab qolganmiz, e'tibor bersanglar mana 4-inchi kamerani 8-inchi klapani kuygan. Ahvoli og'ir, uje klapan kichayib ham ketgan. Galovka birinchi marta ko'tarilishi, birinchi marta motordan yechilishi. Ungacha galovkani tepa tarafidan klapanni chaqlab-chaqlab shu joygacha kelishgan. Endi iloji yo'q. Tugagan holat uje nima deydi, razmeri oxirgi holat deydimi, uje yetib kelgan. Qisqasi tepasidan chaqlagani joy yo'q, variant yo'q, holat chatoq, ahvol og'ir. Shuni hisobiga galovkani ko'tarib olib kelishdi bizga. Xudo xolasa endi shuni o'sha paytda tepasini ochib chaqlamasdan сразу galovkani ko'tarib bizga olib kelganda sarushka qilib yangi klapinga chiqarsangiz bo'lardi. Endi hozir buni iloji yo'q. Sababi Ginezda o'zi bo'yi ancha past bo'ladi. Hozir yana ham pasaygan. Uni sarushka qilib yangi klapinga o'tkazib berishchi muammo. Shu eng katta minus tarafi, tepasidan chaqlasangiz keyingi safarga komplekt Ginezda alishtirishingiz kerak. Chiqaruvchi tarafini. Mana e'tibor bersanglar, ahvoli og'ir holatda. O'sha paytda chiqarib, сразу olib kelganda sarushka pritilka qilib turib, bir komplekt yangi klapan qo'yib bo'lsangiz, chotki bo'lar. Endi mayli, shuni xohlagan egasi shuni hisobiga chaqlab tayyorlab berishgan. Endi Ginezda qo'yib beramiz. Inshaalloh u go'zal holatda bo'ladi. Kobalt Nexus Gentra haydaydigan akalar bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Bitta like bosib qo'ysanglar bo'ldi.